Axloqni sayqallash, nafsni poklash har bir mo'min uchun, har bir musulmon uchun ruhiy tarbiya ustozlarining aytganicha lozim narsa, farz narsa. Banda o'zini qalbini poklash uchun harakatda bo'lish kerak. Axloqini sayqallab, islomiy axloq darajasiga ko'tarish harakatida bo'lish kerak. Shuning uchun ham Qur'onda husnul xulq maqtalgan, payg'ambar alayhisolatu vasallamni ulug' xulqda ekanliklari ta'kidlangan. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam o'zlari makarimul axloq, karamli axloqlarni batamom qilish uchun yuborilganliklarini ta'kidlab aytganlar. Shu bilan birga yana ko'pgina hadislarida husnul xulq, go'zal xulqni maqtaganlar. O'zati va barakot o'zlarini hadislaridan birida aytadilarki: "Ma min shay'in athqala fi mizanil 'abdi yawm al-qiyamati min husnul xulqi." Qiyomat kunida amallarni taroziga qo'yib tortilayotgan paytida bandani husnul xulqdan ko'ra og'ir keladigan amali bo'lmaydi deydilar. Qiyomat kuni insonni bu dunyodagi faoliyatini baholash uchun, unga jannat yoki do'zaxni hukmini berish uchun amallari taroziga qo'yiladi. Taroziga ana shu qilgan ibodati, amali solihi, yaxshiliklari ham, yomonliklari ham qo'yiladi. Ana shunda yaxshilik pallasiga og'ir tosh bosadigan eng ulug' narsa husnul xulq. Buni qarang. Chunki ana shu husnul xulq ibodatni go'zallashtiradi. Namozga ruh kirdiradi, ro'zaga ruh kirdiradi, zakotga, hajga, boshqa narsalarga. Quruq yiqilib turish bilan, xushu huzu bilan, butun mohiyatini tushungan va butun vujudi bilan his qilgan ibodatning orasida albatta farq bor. Ana husnul xulq o'sha. Demak, insonning qalbi pok, xushu bilan, huzu bilan ibodat qildi. Ana shu husnul xulqi uni qiyomat kunidagi tarozisiga og'ir bosadigan, demak, yuk bo'ldi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam boshqa bir hadisida, hadis shariflarida aytadilarki: "Innal mar'a la yudriki bi husni xulqihi darajata as-so'imi wal qo'imi." Odamlar farz ibodatlarini, vojib ibodatlarini, sunnat ibodatlarini qilib olib, oxiratdagi darajam yuksalsin deb nafl roza tutishadi. Kimdir dushanba, payshanba kunlari tutadi Rasulullohning sunnatlari deb, kimdir 3 oyni avvalidan, o'rtasidan, oxiridan 3 kundan tutadi. Yana kimdir ma'lum bir kunlarda, oylarda roza tutib nafl ibodat qiladi, maqsadi oxiratdagi darajam ko'tarilsin. Kimdir kechasi bedor bo'lib, kechani 3dan 1 qolganda turib tahajjud namozlarini o'qiydi. Yig'laydi, Allohga iltijo qiladi, qiroatlar qiladi, uyqusiz bo'ladi, yonboshini ko'rpasidan uzadi. Maqsad nima? Maqsad oxiratdagi darajam yuqori bo'lsin. Ana shunday ulkan nafl ibodatlari husnul xulq bilan bir qatorda ekan. Nafl ro'zalarini tutib, nafl namozlarini o'qib bedor bo'lib yurgan odam yetgan darajaga inson husnul xulqi bilan ham yetishi mumkin ekan. Bu ham haligi aytgan ma'nodagi gap. Sahobalardan birlari kelib Rasul akramdan so'radilar: "Ey Allohning rasuli, menga ayting, insonni darajaga ko'proq jannatga kiritadigan narsa nima?" deganidilar, husnul xulq dedilar. "Ko'proq do'zaxga kiritadigan bad xulqlik, yomon xulqlik" dedilar.